Bizlardan ko'pchilik mijozlarimiz assortimentlarni video qilib ko'rsatib bering deyishibdi. Imkon darajasida mana hozir biroz odam yengillagandi. Video qilishga qaror qildik. Qaranglar, birinchi sizlarni mana bu to'rt ряд krossovkalar, сеточный, кожа li har xillari bor. Bu yoqda mana klassik, полуклассик uslubdagi makasinma tuflilarimiz har xillari bor. Bu yoqda ham сеточный si bor, yopiqlari bor. Bu tomoningizda esa тапочка, босоножка larimiz bor. Mana har xil босоножка, тапочка larimiz. Mana qaranglar, turlari juda ham ko'p. Mana bunaqa xli, mana bunaqa замшный синий variantlar bor. Bu yilgi trendda bo'lib turgan тапочка lar, босоножка lardan. Bu yoqda mana обычный doimgidek тапочка larimiz ham bor. Bu tomonda mana krossovkalarimiz. Qaranglar, mana model ham o'zimga juda ham yoqadi. Oyoqda ham mana shu чётко yumshoq, maza qilib yurasizlar. Razmerlari 39 dan 43 gacha bo'ladi. Bu tomonda katta razmer kiyadigan akalarimiz uchun ham 44, 45, 46 razmerlarni chiqarib qo'yganmiz. Bu tomonda mana klassik, полуклассик uslubdagi oyoq kiyimlarimiz. Mana qaranglar, mana bunaqa tagi сплошной, oyoq og'ritmaydigan bo'lsin deydigan akalarimiz uchun mana 319 ming so'mdan. Доставка lar ham bor, akalar. Hamma mahsulotlarimiz O'zbekiston bo'ylab bepul доставка ham qilib beramiz. Bemalol do'konimizga kelib xarid qilsanglar bo'ladi yokida onlayn buyurtma bersanglar, Betez pochta orqali O'zbekistonni barcha viloyatlariga bepul доставка qilib beramiz, o'rtoqlar. Hammanglarni Amir Shoesda kutib qolamiz. Salomat bo'linglar.